Ha, tomosha qilingizlar, mana shu bakalashka men tarafga ko'tarilishi kerakda. Hozirgi yozganimdan bo'lmayapti ko'ngil to'q. Oldi qochdi yengil gap. Mana Vazn boru vazni yo'q. o'rtoqlar, Mavzu ko'p bu qo'lim. Hayotda. Faqat yurakdan yozgan so'z emas, dard bo'lsin. Bakalashka 10 litrlik. Shunda odamga yozgan Qarangizlar, mana shu ko'tarilishi kerak edi. Boshladi mana. Bo'lmayin qalb o'g'risi. Aniq Narsalar qarab turingizlar. Haqida yozolmayman. Erinmasdan qarab turingizlar. Sevgi degan Mana qo'lim chiqargan qimlagan ham yo'q joyidan. Sal 10 litr suvni ko'tarish kerak. Uyda katta o'g'limdan orzu bo'lmasin mavzu. So'ngan barcha umidlar orzu qilib Mana boshladi o'zi urishni. Sarob qo'ldan Mana. chimdilar. Mana qarangizlar, o'rtoqlar, ko'tarilyapti bakalashka. Yashaganingni yoz, Mana, ko'rganingni yoz, mana yolg'onni asosan ko'tarilyapti. Yoshlik 10 litr suvni ko'tarish o'zi bo'lmaydi. Stol ustida mana bu oson emas. 10 litr suvni ko'tarish bakalashkani. Tomosha qilingizlar. Qarab turingizlar, aniq. Mana videoda olinyapti. Mana qimlashni ko'ryapsizlarmi? Mana. Mana qo'lim ham bir joyda turibdi. Mana. Bakalashka nariqqa dumalab o'tib ketadi mana. Qarangizlar mana. Mana, mana, mana qimirladi. Mana. Hozir buyruq beramiz bunga. Menga qarab dumalab kel qani, kel menga qarab. Mana qarangizlar, mana. Menga qarab kelyapti bakalashka. Qarangizlar mana. Qo'lim ustida turibdi. Kelyapti qani. Aha. Ha, yana. Mana. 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 Yana joyiga olib keldim buni. Hozir mana shu bakalashkani yana boshlaymiz mana. Mana. Mana qarangizlar, mana dumalayapti. Mana. Ichidagi suvi 10 litr. Mana. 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 O oson emas, 10 litr suvni u yoqdan bu yoqqa ko'tarishdi. Mana. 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 Ishonmasangiz, mana tep qo'lni ushlab ko'rsangiz ham bo'ladi. Mana. Mana. Mana qarangizlar, mana. Qimirlashini ko'ryapsizlarmi? Mana. Mana qimirlashini ko'ryapsizlar. Menga qarab dumala endi. Menga qarab. Aha, ke. Tez, tez, tez. Ana, ha. Ha, ha, ha. Ana, Hatto musulmonlik mana ham keldi. Mana kaftimda turibdi hozir. kimdir Qo'limda izi bordi. Ko'tardi. Mana hozir kaftimda turibdi. 10 litr suv suv qo'limdan tushib ketishi kerak pastga. Mana. Hozir uryapti. Mana qarangizlar, mana qimirlashini ko'ryapsizlarmi? Mana. Mana shu yoqqa o'tish kerak bakalashka. Men tomonga qarab harakatda bo'lyapti. Mana. Qarangizlar. Urishini ko'ryapsizlarmi? Sening o'zing Mana, shuni Mana. Unutma. Mana. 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 Mana endi buni nima qilish kerak endi? Hozir buni men buyruq beraman. Soniya ortidan Chapga qarab. soniya. Endi buni pastga tushirib yuborishim kerak. Mana boshladi, ketyapti mana bakalashka. Siljiyapti joyida. Mana qo'lim mana stolda turibdi. Chunki yurak faqat seni kutar. Mana ketdi bakalashka, qarangizlar. Mana. Sana Ashli ham zo'r ashli ekan. Kutishlardan Mana. charchamas Ko'ryapsizlarmi? Mana. Shirin so'zing Hozir kaftimda yotqizaman. Mana. Endi qarangizlar endi. Sabr bilan o'tyapti umrim. Qancha Boshlaydi harakatni yana. Faqat seni yoding xayolim Borliqqa Hozir bakarishga stolga tushadi. To'xta. Mana to'xtadi bakarishga. Mana polni yarmiga keldi mana. Endi qarangizlar endi. Menga qarab yuradi hozir. O'ylarimni yengolmas Menga qarab kel endi. Mana. 10 litr suvni Turar gohida Mana. yolg'iz. Yurak qilar hamon so'roq Mana. Mana. Mana joyiga tushyapti. Qarang, ko'ryapsizmi? Kulgida Mana. ojiz. Xayr, omon bo'linglar.